Xo'p, akalar, keyingi xaridorimiz UZB 2000 degan akamiz. Akamiz 250 ming, 259 ming to'lov qilganlar, o'zi mana без учетка deganlar. M416 xarid qildilar bizadan ледник. O'zi narxi 159 ming so'm, akamiz 100 ming so'm прямой bittada tashlab yuborganlar без учет uchun. Xo'p, akamizga yana 100 ta material ham bonus sifatida qo'shib beramiz. Xo'sh, videoni ko'rdilaring va video boshida bu bolaga mana dil izhorlarim bor. San mana shu topayotgan pullaringni 10 barobar ko'proq qilib qusgin va mana shu topayotgan pullaring ketingdan gemorroy qilib chiqib ketsin. Реально shuni xohlayman man. Videomizga like bosing, maksimal ko'proq odam ko'rishi kerak, ko'proq odam ko'rsa, ko'p odamni aldanishini oldini olgan bo'lamiz. Mayli, menga obuna bo'lmang, majbur emassiz. Profilim yoqsa, sizga obuna bo'ling, bo'lmasam shart emas, lekin like bosishingiz shart. Xullas, bu aytyaptiki, 150 ming so'mga ледник оружия sini tashlab berarkan akkauntingizga, lekin man shu kungacha eshitmadim, ko'rmadim bunaqa narsa borligini va bu narsa yo'q ham. Bu mayli, bunga chidasa bo'ladi, lekin 100 ming so'mga 100 ta material aqlga sig'adimi? 1000 so'mga bitta material degani bu. Agar mana shu videoni san ko'rayotgan bo'lsang, manga aloqaga chiq. O'zbekiston любой teshigida bo'lsang, oldinga boraman va sendan 10 mingta material olaman men. Реально o'zimni akkauntimga olaman. Haqiqatdan bera olsam, men haq tojik bala bola ekanman, adashib qo'yibman deb video ham chiqaman. Agar san gapingga javob bera olmasang-chi? 100dan 100 javob beraman, bu bola menga aloqaga chiqmaydi, chunki bu haromxo'r, 100% haromxo'r. Bu videodan maqsad nima? Aldanib qolmang deyapman. Arzon narsaga uchib aldanib qoladi ko'pchilik. Bizni xalqimiz shu arzon narsaga shu qiziqqon, shu arzon narsa olay deydi, lekin aldanib qolishadi. U arzon narsa tatimagan. Sizga maslahatim, do'stlik, akalik, ukalik maslahatim, 100 oling, bo'ldi. Agar sizga 100 kerak bo'lsa, o'zimni 100% ishonchli 100 servisimni tavsiya qilaman. Конечно, o'zim 100 servisimni tavsiya qilaman deb boshqasini tavsiya qilmayman-ku. Admin 100% garantiya javob beraman. Tashlaysiz, сразу yuzini olasiz. Jonlar sog' bo'lsin, ogoh bo'ling, bunaqasiga aldanib qolmang. Bu narsani ko'proq yangi kelganlar aldanib qoladi, eskidan menga o'xshaganlar bunaqaga иди нахуй desa kerak. Hammaga xayr.